endi bu odam yuzini yashirib gapirsa u bahonang xolos ishonging e yo'q o'zi mana yuzimizni yashirganimiz yo'q otamiz kimligi ma'lum onamiz kimligi ma'lum aka opamiz kimligi ma'lum alhamdulillah man bir e, ma'noda ichki ishlar e, tizimiga alohida bugun tashakkur aytmoqchiman ming minglagan askarlar kofirlarga xizmatda <Titanic> bahona <tö> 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 <t photography> bahona qolmadi na izzat na hurmatda ibrohim muvahidga o'xshagan abdulloh zufarga o'xshagan odamlar qayerda turganini bilmayapsizmi shaxsiyati noma'lumi tezda ulardan etagingizni qoqing kok uzoqlashming san yuzingni ochib erkak bo'lib chiqib o man erkakman gapimga javob beraman deyolganing yo'q nimaga erkakmasan yuzim ochiq adresim ma'lum kimligim ma'lum davoyim aniq yuzini yani berkitib olgan yana bizni qo'rqoq deydi abulo zafarga o'xshaganga ham qur'onni bersangiz aytaversa ibrohim muvaqtiga o'xshagan ham chiqib olib turib yarim yorta qur'ondan oyatdan ma'no aytaversa islom ummatiga ixtilofni mana shu joydan umid qiladi dushmanlar ibrohim muvaqt degan bitta bola bor kimligi notayin onang bilan dadangni kimligini yoz desam yozolmasam yozolmayd lekin yuzim ochib, alhamdulillah ota onam tayin oilam ma'lum hamma biladi hamma biladi hamma biladi tariximni ham hozirini hamham san kimsan san kimsan Kim? kimkm yudingni ochibchiq keling avval bir narsaga kelishib olaylik siz musulmonlarni shu millatni shu xalqni g'amidamisiz siz mana shu tinch totuv qovun tarvuzli musaffo osmonizni xalqizni g'amidamisiz chiqing ko'chalarga bozorlarga boring insonlarga tavhidni o'rgating al valo val barodan kufr bitta og'utdan so'zlang insonlarni yaxshilikka buyurib yomonlikdan qaytaring siz shu xalqni g'amidamisiz ko'chada muslimalarni hijobiga niqobiga osilishmoqda siz musulmonlarni g'amidamisiz chiqing birodarlarni soqolini qirishmoqda yoki siz mani yuzimni g'amidamisiz siz musulmon imonmisiz yoki bo'lmasam tavhid ahliga havorij tamg'asini urib ularni qayerdaligini kim bilan va yuzlari qanday ekanligini aniqlash maqsadidagi xavfsizlik xodimimisiz ha siz avval xavfsizlik xodimi bo'lib so'ng salla kelgan insonsiz siz bizni aldasangiz ham Alloh azza va jallani aldamaysiz albatta biz xohlasak sizga ularni siymolardan bildirib Wala Siz ularni gap ohanglaridan gap so'zlaridan tanib olasiz deydi alloh azza va sizga meni yuzim qiziqmi keling gapni bo'lmasam yuzi ochuvladan işte eshitamiz <laughs> bahona qolmadi sizlarga bahona qolmadi o'zi bahonalaring faqat bu iymon keltirmaslik uchun xolos tug'yondan gapiryapsizlar yaqinda bir darsda inson dinga xizmat uchun yuzini berkitishligi qo'rqoqlik emasligini rasululloh sallollohu alayhi vasallamning siyratlaridan misol qilib keltirdik imom buxoriy o'zlarini sahilarida sahih buxoriyda bir bob sahil bab ajratganlar babu taqono yuzni yashirish haqidagi bob egan taqannu ya'ni yuzni yopish yuzni yopish haqidagi bob deb rasululloh sallallohu alayhi vasallamni mana shu qissalarini rivoyat qilganlar hijrat qilmoqchiliklarida rasululloh sollallohu alayhi vassallam abubakr Al roziyallohu anhuni uylariga ja am yuzlari o'ralgan holda keldi deganlar mana sahih buxoriydagi bob alohida imom buxoriy shunga bitta mavzu ajratgan ana shunaqangi miyasidagi odamlarni qurtiga bir davo bo'lsin deb dinni asrash uchun yuzni berkitish qo'rqoqlik emas bu odamdan birinchi o'rinda sen shuni talab qilma bahona qilib ho'p aytaylik shuni endi yuzini bahona qilibdi ham deylik mana biz yuzimizni yashirganimiz yo'q hech kimdan hamma bizni yuzimizni ko'rgan ismi familiyamiz nechinchi yilda tug'ilganmiz kimni bolasimiz qayerda tug'ilganmiz hammasini odamlar biladi o'zimiz ham aytdik aytyapmiz mana yuzimizni ochib nimaga ishonmayapsan unda bil balki o'zi iymon keltirgan yo'q ishonging yo'q o'zi bu gapga endi bu odam yuzini yashirib gapirsa u bahonang xolos ishonging yo'q o'zi mana yuzimizni yashirganimiz yo'q otamiz kimligi ma'lum onamiz kimligi ma'lum aka opamiz kimligi ma'lum nechinchi yil tug'ilganmiz o'zlaring aytib turibsizlar demak endi bir odam yuzini yashirsa bahona qilma yuzingni ochdeb o'zi iymon keltirgang yo'q yana bitta qurt bor endi ba'zilarni miyasida yahudiylar aytganki payg'ambarman degan odam shunday dayil keltirish kerak ekanki u kofirlardan olgan o'ljani osmondan oyov tushib yoqib yuborish kerak ekan rasulullohga qarab aytganki yahudiylar <laughs> sizni o'ljalaringizni kofirlardan olgan g'animatlaringizni osmondan olov tushib yoqib yubormayapti shuning uchun biz sizga ishona olmayapmiz degan bahonani ko'ryapsizmi asli olov ham iymon keltirmaydi shuning uchun Alloh mayli deganqarang ayting siz bu miyasidagi qurtlarga ularga davo bering ayting mayli menikini yoqib yubormayapti ekan osmondan olov tushib mendan avval qancha payg'ambarlar sizlarga dalil hujjatlarni va sizlar aytgan narsani olib keldi ya'ni yahudiylarga qancha payg'ambarlar kelganda g'animat olgan g'animatni osmondan olib tushib yoqib yuborgandi rostgo' bo'lsanglar aytinglarchi unda o'sha payg'ambarlarni nimaga o'ldirdinglar nimaga o'shalarni o'ldirdinglar agar maqsadlaring shu olov tushmayotgani bo'lsa osmondan shu olov tushsa haqligiga ishonsanglar mana olov tushganlar bor nimaga ularga iymon keltirmay o'ldirdinglar tarixda xuddi shu shubhani hozir aytyapmiz ho'p masalan yuzi yopiqligi uchun ishonmayapsan ekan bir odamni gapiga mana yuzimiz ochiq nimaga ishonmayapsan ishonmayapsanhop jihod qilmaganimiz uchun ishonmayapsan ekan jihod haqligiga mana jihod qilayotganlar bor nimaga ularga ishonmayapsan bu bahona alloh oyatda aytgandek balomin o'zi iymon keltirgisi yo'q ishongisi yo'q o'zi buncha janjal nima kerak deydi olloh taolo chiqib qarang nima kerak qur'onga ayting siz buni menga aytmang menga olloh o'rgatyapti bitta bitta qul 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 ayting u desa buding bu desa buding bu haq bilan botil o'rtasidagi kurash uchun yaratgan olloh bizni shu uchun yaratgan